Insondan qimmat narsa bormi? Men ilgari bir qimmatroq mashina haydab viloyatga Surxondaryoga ketardim. Eng qimmat mashinani olib Surxondaryoga haydayman. Odamlar meni tushunmaydilar, hayron qoladi. Sen nega deydi? Shunday qimmat mashinani deydi Surxondaryoga haydaysan deydi. Nima qilish kerak buni? Bo'lmasa nima buni go'shanga olib kirib yotish kerak bu mashinani Surxondaryoga haydamasdan. Yo bunaqa mashinani shahardan tashqariga chiqarish kerak emas, buzuq yo'llarga. Uvol-ku, uvol jonivor deb qo'yadi. Men o'zim uvol emasmanmi? Men undan qimmatman. U bo'lsa 200 ming dollarlik mashinadir. Men necha pullik odamman? Aslida. O'zi aslida shunaqa qimmat mashina, sharoitli, yumshoq mashina shunaqa joy uchun kerak emasmi? Komfort bo'lish uchun. Komfort yo'q joyda komfort bo'lish uchun kerak emasmi? Mana shunaqa holat ko'p bo'ladi menda. Nega deydi? Bunaqa mashinani u yoqqa haydaysan.